Assalomu alaykum bizdagi kuzatuvchilar. Biz yori do'stlar, og'aynilar bilan Toshkent shahridagi Ko'kaldosh madrasasiga yetib keldik. Xullas, bu yerda bir do'stimiz mudarrislik qilishadi. Mana qonli Rishtondan sabzilarni, guruchlarni, cho'ng'iranikini olib kelib, go'shtlar ham hattoki o'zimiz Rishtonniki. Xohlasa shu yerda og'aynilar bilan o'quvchi bolalarga osh qilib berishga kelganmiz. Xohlasa. Seni agar buğday boşaq bo'lsang, samoning man vatan to abad boshing omon bo'lsin, tavoning man vatan. Boşaq bo'lsang, samoning man vatan to abad boshing omon bo'lsin, tavoning man vatan. Chor taraf Oshimiz xudo xolasa avjida. Mesela peki neç kiloyinde xudo xolasa guruchimiz? Guruchimiz 25 kilo deyapmiz. Guruchlarimizni cho'ng'arani haqiqiy eng toza devzirasidan olib kelib, chiroyli qilib to'rtta tovoqqa qo'yganmiz. Xudo xolasa Rishtonda So'g'obodda kanal suvida bo'lgan sovchilardan bular bormi? Просто shunga mush qo'yib qo'yapmiz. O'zi asli so'zini o'zi yetadi boshiga. guruchdan shartnasi. Ha, bu so'zini qarang. Bundan o'shiryapti. Guruchlarimiz unutilib tayyor bo'lgan holatda xudo xolasa mana guruchlarimizni qozonga solamiz. Jannat taomlari taqdim. Allohu akbar. Xudo xolasa yo'limizni yorib qo'ysin. Hattan 250 kilometrdan kelib mana Toshkentda azimda oshlanmayapmiz. Ana shunaqa to'y va marosimlar uchun katta boshqaruvda osh damlash kerak bo'lsa, Dilshod akamning nomerini pastga yozaman. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa xizmatlaringiz bo'ladi. Sharan qilib oshlaringizni zo'r qilib pishirib beramiz. Bo'lmasin avvara yol, oy bolta qayrab qatlama. Bo'lmasin avvara yol, oy bolta qayrab qatlama. Toki borsan senla melham o'lmas, omoning man vatan. Davul
şokkadik başım bulutlardan baland. Yurtta vulkan şokkadik başım bulutlardan baland. Yol üçün mangu o'tib bo'lmas davoning man vatan. Barcha yaxshi, barcha oqil. Endi bu taomni shirin qiladigan ko'p. Ammo lekin bunaqangi ahli ilmlarga, toliblarga oshqib berish bu juda katta baxtdir. Man vatan. Sen agar buğday boshaq bo'lsang somoning man vatan. Toshkentda Ko'kaldosh madrasada To abad boshing omon bo'lsin tavoning man vatan. To abad boshing omon bo'lsin tavoning man vatan.